Bunaqasi bo'lmagan. Rossiya 1-martada Ukrainaga birdaniga 6ta kinjar raketasini uchirdi. Rossiya kuchlari 1-martada Ukraina hududini bir vaqtning o'zida 6ta kinjal gipertovushli raketalar bilan o'qqa tutdi. Bu haqida Union xabar berdi. Rossiya turli turdagi raketalar bilan Ukrainaga zarba bergan. Ukraina qurolli kuchlari harbiy havo kuchlari spikeri Yuriy Ignat bu bo'yicha ma'lumot bergan. Avval bunaqasi bo'lmagan. Dushman tomonidan jami 6ta kinjal uchirilgan. Turli xil samolyotlar, xususan strategik uzoq masofaga uchuvchi aviatsiya va MiG-31K ishlatilgan deydi u. Yuriy Ignat mamlakat hududiga uchirilgan Rossiyaning X-22 kinjal va S-300 raketalarini Ukraina armiyasi urib tushira olmasligini qo'shimcha qildi. Ular bizga xavf tug'dirmoqda, deydi u. Ta'kidlanishicha, Kiyev shahriga uchirilgan kinjal tipidagi aeroballistik raketa infratuzilma obyektiga urilgan. Poytaxtda havo hujumidan ogohlantirish tizimi deyarli 7 soat ishlagan. Raketa hujumi paytida Rossiya Shahid kamikadze dronlardan tortib deyarli barcha turdagi qanotli raketalargacha qo'llagan. Havo hujumidan mudofaa tizimlarimiz qanotli raketalar va dronlar bilan zarba berishni oldini oldi. Afsuski, kinjal tipidagi aeroballistik raketa infratuzilma obyektini nishonga oldi, deydi Kiyev shahar harbiy boshqarmasi rahbari Sergey Popko.